Avval xabar berib o'tganimizdek, Farg'onada Sovrin jamg'armasi 500 million so'mga teng bo'lgan kitobxonlik oyligi o'tkazilyapti va hozirda jarayonlar avj pallasida. Viloyat hokimligi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi hamda boshqa tashkilotlar hamkorligida o'tkazilayotgan onlayn tanlovlar haqida batafsil ma'lumotlarni olish uchun biz farg'onalik muxbirimiz Muhammad Siddiq Usmonov bilan bog'lanamiz. Assalomu alaykum Muhammad Siddiq, bizga to'liq ma'lumotlarni taqdim etsangiz. Barchaga assalomu alaykum. Ha, haqiqatan ham Farg'ona viloyatida 10-aprel sanasidan 10-may kuniga qadar kitobxonlik oyligi o'tkazilmoqda. Ushbu jarayonlarda esa karantin qoidalariga amal qilib uyda bo'lgan minglab o'quvchilar, hatto ularning ota-onalar ham ishtirok etishmoqda. Farg'ona viloyat hokimining farmoyishiga asosan 9-11 sinflar o'quvchilari o'rtasida ona tili millat g'ururi mavzusida insholar kitobxonlik oyligi doirasida kitobxon o'quvchi va mumtoz g'azallar bilimdoni hamda ularning ota-onalari ishtirokida kitobxon ota va kitobxon ona ko'rik-tanlovlari onlayn tarzda o'tkazilmoqda. Tanlovlarimiz viloyat axborot kutubxona markazining mana shu hozir ekranda ko'rinayotgan sahifalari orqali onlayn tarzda to'g'ridan to'g'ri savol-javoblar bo'lib o'tyapti. Bugun ota-onalar farzandlari bilan birgalar yonma-yon turib, onlayn tarzda kitobxonlik bahsi bellashuvida ishtirok etishlari albatta ko'pchilik uchun ham qiziqarlidir. Prezidentimiz bizga bergan imkoniyatlardan foydalangan holda biz mana shunday ko'rik-tanlovlarda faol qatnashishga va albatta uyda qolib bir bo'lib birga yengishga albatta va'da beramiz. Ota-onalar va o'quvchilar o'rtasida o'tkazilayotgan tanlovlar g'oliblari esdalik va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanadilar. Karantin davrida siz ham aziz yurtdosh, vaqtni mazmunli o'tkazish uchun qo'lingizga kitob oling. Shunda hayotning ma'naviy olamiga sayr qilasiz. Muhammad Siddiq Usmonov, Mening yurtim telekanali uchun Farg'onadan.